Assalomu alaykum. Bugun energetika vaziri Jo'rabek Mirzamahmudov ishdan bo'shaganligi haqida e'lonlar chiqyapti. Energetika vaziri bo'shagani bilan qandaydir bir katta o'zgarish bo'ladi deb o'ylamayman. Chunki katta o'zgarish bo'lishi uchun tashqaridan bosimlar yoki bo'lmasam turli xil ta'sirlar yo'q bo'lishi kerak. Energetika vaziri shu sohani mutaxassisi va ish boshqarish bo'yicha qandaydir tajribaga ega bir talanti bor odam bo'lishi kerak. Endi agarda bo'shagan bo'lsa, shu eski energetika vazirimiz ham ko'p ishlarda xato qildi. To'g'ri, yangiliklar qilishga harakat qildi, boshqa qildi, lekin hammasi qandaydir bir teskarisiga ketganga o'xshaydi. Masalan, stansiya podstansiyalar qurish, ularni rekonstruksiya qilish bo'yicha ham ko'p podstansiyalar yangi qurilgan eskilari qolib, yangi qurilgan podstansiyalar yonib ketishi, portlab ketishi, ko'p avariya bo'lishlari yuzaga keldi. Biz ko'rdik. Shularni nima uchun avariya bo'lyapti, nima bo'lyapti, nima uchun yangi qurilganlar bunaqa bo'lyapti yoki bo'lmasa yangi qurilganlar ko'pi ko'rsatilgan quvvatida ko'tarmasligi yoki bo'lmasa o'zi o'sha o'z xarakteristikasi bo'yicha yoki ko'rsatilgan loyiha bo'yicha qilinmaganlari ham qabul qilingan joylari bo'lib qolganlari bo'ldi. Shu narsalarni audit qilib yoki har bir ish qilinganda uni tekshirib mustahkamligi yoki bo'lmasam shu loyiha bo'yicha yo o'zi loyihani o'zini ham bir tekshirtirib bir puxta ish qilinganda menimcha ko'p bunaqa ishlar bo'lmasdi. Chunki ajratilayotgan mablag', elektr energiyani ko'tarilgan narxi, chet eldan o'sha olinayotgan moliyaviy ko'maklar hammasi ko'p qismi energetikaga ketayotgan. Kim bo'lsa ham endi bundan keyingi energetika vazirimizga omad tilaymiz. Qilinayotgan ishlarni birinchi bo'lib audit qilib, tekshirib, qilinayotgan ishlarni o'z egalariga berilishini tarafdorimiz. Nima uchun qilinadigan ishlarni o'z egalariga deganimki, ko'p ishlar umuman boshqa sohada yoki bo'lmasam kompetentligi, ya'ni o'sha ishni qila olish darajasi bo'lmasa ham berilgan ishlar ko'p bo'lyapti va o'z ishini ustalari ularga subpodryad, ya'ni ish yollanmasicha ishlayapti va kam pulga o'sha puliga yarasha ishlar qilinyapti. Xuddi shunday boshqa jabhalarda ham shunday bo'lyapti. Shuning uchun kelgusida energetika sohamiz yanada rivojlanishi, boshqa bizdagi baza quvvatimiz ko'payishi, shuncha qurilgan qayta tiklanuvchi energiya manbalarini qo'llab-quvvatlashi va blackout bo'lmasligini tilab qolamiz. Hammaga omad.